Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Hozirda sizlar uchun tashkil etilayotgan masofaviy ta'lim berish usuli umumiy psixologiya fanini to'liq o'zlashtirishga xalaq bermayapti deb o'ylayman. Xotira bu biz oldin idrok etgan va bajargan ishlarimizni yodda saqlash, yodga olish, vaqti kelsa xotirlash jarayoni hisoblanadi. Inson o'zi uchun ahamiyatli bo'lgan narsalarni tez xotirlay oladi. Ya'ni tez esda saqlab qoladi. Bunda g'oyaviy yo'nalish muhim hisoblanadi. Ya'ni o'zi uchun ahamiyatli bo'lgan narsalarni tezda eslab qoladi. Uni uzoq vaqtgacha yodida olib yuradi. Ahamiyatsiz bo'lgan narsalarni esda saqlash ham, esda olib yurish ham qiyin hisoblanadi. G'oyaviy yo'nalishga bundan tashqari qiziqish ham kiradi. Ba'zi bir talabalarimiz ko'pgina fanlarni yaxshi eslab qola olmayapman deb nolishadi. Bu ana shu mavzuning, fanning murakkabligiga emas, aslida ana shu fanga nisbatan sizda qiziqishning yo'qligiga bog'liq hisoblanadi. Xotira jarayonlariga esda olib qolish, esda saqlash, esga tushirish va unutish kiradi. Bularning barchasiga to'liq va batafsil to'xtalamiz. Xotira hayotimizda juda ham muhim rol o'ynaydi. Xotira bo'lmaganda biz hech qanday faoliyatni yurita olmagan bo'lardik. Oddigina yozishni, mehnat faoliyatini, kundalik yumushlarni ham xotiramiz bo'lmaganda biz bajara olmagan bo'lardik. Hattoki shaxslararo munosabatda ham xotiraning muhim roli bor. Xotira 3 ta katta guruhga bo'linadi, ya'ni psixik faolligiga ko'ra ixtiyoriy, ixtiyorsiz, faoliyat maqsadiga ko'ra harakat, emotsional, obraz, so'z mantiq xotirasi, muddatiga ko'ra esa uzoq muddatli, qisqa muddatli hamda operativ xotiralarga bo'linadi. Ixtiyoriy xotira bu maqsad qo'yib biror bir ma'lumotni eslab qolish. Masalan, siz talabalar uyga berilgan vazifani yoki seminar mashg'ulotlarida qandaydir bir kitobni o'qish kerak bo'lsa yoki seminar mashg'ulotlariga tayyorlanish kerak bo'lsa, siz oldingizga maqsad qo'yib, ana shu ma'lumotlarni xotirangizda ixtiyoriy ravishda eslab qolasiz. Ixtiyorsiz xotira esa hech qanday maqsad qo'ymasdan xotirangizda ana shu obrazlarni, ma'lumotlarni eslab qolish hisoblanadi. Ixtiyorsiz xotira bu ko'pincha narsa hodisaning kuchiga, ana shu narsaga siz qiziqish bildirishingizga bog'liq bo'ladi. Harakat xotirasi bu ma'lum bir harakatlarni, ketma-ketligini, tempini, tezligini eslab qolish hisoblanadi. Masalan, raqs tushayotganimizda qaysidir harakatdan keyin qaysidir harakatni bajarishimiz kerakligini biz xotiramizda eslab qolamiz. Ya'ni harakat bilan bog'liq bo'lgan xotira turi harakat xotirasi hisoblanadi. Emotsional xotira bu shunday xotira turiki, biz narsalarni xotirlayotganimizda ana shu esda olib qolish jarayonida biz qanday holatda bo'lganligimiz ham juda ham muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Ya'ni ana shu hissiyotni ham biz ana shu obrazlar bilan birga eslab qolamiz va vaqti kelib, vaqt o'tishi bilan ilgari idrok qilgan predmetimizni ko'rganimizda biz uni assotsiatsiya yordamida ham esimizga tushiramiz, yoniga qo'shib ana shu hissiyotni ham boshimizdan kechiramiz. Agar ana shu predmetni biz eslab qolganimizda, o'tmishimizda yaxshi kayfiyatda bo'lgan bo'lsak, kayfiyatimiz darrov chog' bo'ladi. Yoki bo'lmasam, kayfiyatimiz tushkun kayfiyatda bo'lgan bo'lsa, shu paytda biz darrov ana shu kayfiyatimizni eslaymiz. Ya'ni emotsional xotira bu kayfiyat bilan bog'liq bo'lgan xotira turi hisoblanadi. Obrazli xotira bu narsa va hodisalarni shaklini, rangini, turli xil obrazlar yordamida eslab qolish, xotirlash hisoblanadi. So'z mantiq xotirasi esa biz kitob o'qiyotganimizda yoki ma'lum bir matnni o'qiyotganimizda uni boshdan oyoq uni eslab qolmaymiz, balki uni asosiy mazmunini eslab qolishga harakat qilamiz. Bu so'z mantiq xotirasi hisoblanadi. Uzoq muddatli xotira bu obrazlarni, narsa va hodisalarni miyamizga uzoq vaqt oralig'ida eslab qolishimiz hisoblanadi. O'zi aslida xotira fiziologik jarayonni ana shunday tashkil topganki, xuddi bizning miyamizdagi iz
ko'rinishida eslab qolinar ekan. Har bitta xotiramizda saqlangan obrazni, narsani bizda bitta miyamizda iz tushar ekan. Ana shu iz chuqur bo'lishi bu uzoq muddatli xotiraga yoki sayoz bo'lishi esa qisqa muddatli xotiraga olib kelar ekan. Operativ xotira bo'lsa, bu turli xil masalalarni, misollarni, matematik misollarni yechayotganda bizga yordam beradi. Ya'ni uzun misollarni yechayotganimizda o'sha qoldiqlarni, ildizlarni o'zimizni miyamizda masala yechgunga qadar eslab turamiz. Mana shu misol masalalarni yechib bo'lgandan keyin, ma'lum vaqt oralig'idan keyin mana shu operativ xotirada saqlangan ildizlarni, qoldiqlarni esimizdan chiqarib yuboramiz. Xotiraning individual xususiyatlari turlicha bo'ladi. O'zi xotirlash jarayonida qaysi sezgi organ ishtirok etishiga qarab, ko'rish turi, eshitish turi, motor turi hamda aralash turi mavjud. Misol uchun, kimgadir biror bir tajribani o'rgatayotgan chog'imizda, unga o'zimiz ko'rsatsakkina, o'sha inson agar ko'rish turi rivojlangan inson shundoqqina eslab qoladi yoki eshitib turib ham, hattoki ko'rsatmasak, uni tushuntirib berganda ham eslab qoladi. Qaysidir toifadagi insonlar ana shu tajribani o'zlari bajarib ko'rishlari kerak, xatti-harakatlari bilan eslab qoladigan insonlar turi ham mavjud. Ba'zi bir insonlar aralash turi tipida bo'ladi, ya'ni ularda ham eshitish, ham ko'rish, ham motor turlari birdek rivojlangan bo'ladi. Bundan tashqari, xotiraning quyidagi 4 xil turi bor, ya'ni esda olib qolish, unutilish har xil jarayonda, har xil ko'rinishda bo'ladi. Masalan, tez esda oluvchilar esda olib qolishlarida materialni tez eslab qoladilar va tez unutadilar. Ikkinchi toifada esa materialni eslab qolishda tez eslab qoladilar, lekin sekin unutadilar. Bunda insonlar kuchli xotiraga ega bo'ladilar. Uchinchi toifadagi insonlar esa sekin eslab qoladilar hamda sekin unutadilar. Bunda shaxslar uzoq yodlovchi xotira turiga mansub hisoblanadilar va 4-chi toifadagi shaxslar esa sekin eslab qoladilar hamda tez unutadilar. Bunday xotira turi esa kuchsiz xotira turi hisoblanadi. Siz mana shu 4 toifadan qaysi biri sizlarning o'qish faoliyatlaringizda kerakli deb o'ylaysizlar? Mening fikrimcha, yaxshi xotiraga ega bo'lish uchun materialni tez eslab qolish kerak va sekin unutish kerak deb hisoblayman. Esda saqlab qolishning bir qancha shartlari mavjud. Avvalo, esda saqlash bilan bog'liq bo'lgan faoliyatning yakunlanganlik darajasi. Ikkinchidan, ana shu bajarayotgan narsaga qanchalik qiziqishimizning darajasi, moyilligimiz, shaxsning ana shu narsalarga munosabati, bu ham yaxshi eslab qolishga yordam beradi va eslab qolish chog'ida ana shu shaxsning kayfiyati va bundan tashqari iroda kuchiga bog'liq bo'ladi. Mana shu shartlar yaxshi eslab qolish shartlari hisoblanadi. Xotiraning samaradorligi eslab qolishning ko'lami va tezligi, esda saqlashning davomiyligi, esga tushirishning aniqligi bilan bog'lanadi. Insonlar ham aynan shu sifatlarga ko'ra farqlanadi. Ya'ni materialni tezda esda saqlab qoladiganlar, materialni uzoq vaqt esda saqlaydiganlar hamda istagan paytda osonlik bilan esga tushiradiganlar. Xotirani yaxshilash qonunlari bor. Bular anglanganlik qonuni, qiziqish qonuni, ilgarigi bilimlar qonuni, eslab qolishga tayyorgarlik qonuni, assotsiatsiyalar qonuni, birin-ketinlik qonuni, kuchli ta'sirotlar qonuni va tormozlanish qonuni hisoblanadi. Anglanganlik qonuni oddiy, lekin murakkab qonun bo'lib, materialni biz qanchalik yaxshi anglasak, uni biz yaxshi esimizda saqlab qolamiz. Qiziqish qonuni, bu Anatol Frans ta'rifi bilan aytganda, bilimlarni yaxshi hazm qilishimiz uchun uni yaxshi ishtaha bilan yutish kerak deb aytgan. Ya'ni albatta materialga jonli qiziqish bilan munosabatda bo'lishimiz, uni yaxshi ko'rishimiz, yaxshi eslab qolishimiz kafolati hisoblanadi. Ilgarigi bilimlar qonuni, bu yangi bilimlarni o'zlashtirayotganda ilgarigi tajribalar unga asos hisoblanadi. Ya'ni
inson qanchalik ko'p bilimlarga ega bo'lsa, ana shu tanigan bilimlarni qayta o'zlashtirayotganda, uni yana ham yaxshiroq, ravshanroq eslab qoladi. Eslab qolishga tayyorgarlik qonuni, biror materialni eslab qolishdan avval bo'lg'usi aqli ishga qanday hozirlik ko'rgan bo'lsangiz, shunga mos tarzda eslab qolasiz. Bu ko'pincha ustanovka bilan bog'liq, ya'ni ixtiyoriy iroda kuchi sarflab eslab qolishga tayyorgarlik, ya'ni sizning fiziologik holatingiz, psixologik holatingiz yaxshi bo'lsa, uni eslab qolish ham sizga osonlik, ya'ni materiallarni eslab qolish ham sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Assotsiatsiyalar qonuni, bu assotsiatsiya degan so'zi bu ilgarigi tajribamiz bilan hozirgi egallayotgan tajribamiz o'rtasidagi, obrazlar o'rtasidagi bog'lanish hisoblanadi. Eslab qolishda ko'pincha assotsiatsiya bizga juda ham ko'p yordamga keladi. Masalan, qanaqadir bir telefon raqamlarini eslab qolayotganimizda biz yaqin insonlarimizni tug'ilgan yillari bilan bog'lab eslab qolishimiz bizga osonlik tug'diradi. Shuning uchun ham biror bir materialni eslab qolayotganimizda uni atrofimizdagi narsa hodisalarga, ma'lumotlarga, materiallarga bog'lab eslab qolishga harakat qilamiz. Birin-ketinlik qonuni, bu harflarni alfabetdagi tartibda yoddan aytish oson, uni teskarisiga aytish qiyin bo'lganidek, xotirada ham ma'lumotlarni ma'lum tartibda joylashtirish va kerak bo'lganda tartib bilan birin-ketin tiklash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Kuchli ta'sirotlar qonuni, navbatdagi qonunimiz, bu eslab qolinadigan narsa to'g'risidagi birinchi ta'sirot qanchalik kuchli bo'lsa, unga aloqador obraz ham shunchalik yorqin bo'ladi. Bundan tashqari, ana shunday jozibador, yorqin bo'lgan xotiralarni esga tushirishimiz ham biz uchun osonlik tug'diradi. Ya'ni ta'sirot qanchalik kuchli bo'lsa, biz uni yaxshi eslab qolamiz va osonlik bilan esga tushiramiz. To'g'rimizlanish qonuni, navbatdagi qonunimiz, har qanday muayyan ma'lumot o'zidan oldingi ma'lumotni to'g'rimizlaydi. Shuning uchun uni o'chib ketmasligi, uning yangisini esda saqlashdan avval mustahkamlash choralarini ko'rishingiz kerak hisoblanadi. Biz har kuni kundalik hayotimizda bir xil faoliyatlarni bajaramiz. Masalan, o'qish faoliyatida har kuni ertalab bir vaqtda uyg'onamiz, o'qishimizga boramiz, oliygohga boramiz, atrofimizni bir xil insonlar o'ragan bo'ladi. Ana shu narsa har doim takrorlanaverish natijasida bu avtomatik xatti-harakatlarga aylanib qoladi. Biz ba'zilarini anglaymiz, ba'zilarini anglamay qolamiz. Anglagan xatti-harakatlarimiz bu bizni ongli xatti-harakatlarimiz hisoblanadi. Anglanmaganlari esa o'z navbatidan ong ostiga kirib ketadi. Lekin biz ularni saqlab qolaveramiz, faqat uni saqlab qolganimizni anglamaymiz. Va assotsiatsiyalar yordamida anglamagan xatti-harakatlarimiz ongga chiqib keladi va xuddi oldin ko'rgan deyman, eshitgan deyman deb aytamiz. Aslida ham uni siz ko'rgansiz, faqat uni ko'rganingizni, eslab qolganingizni payqamagan, anglamagan bo'lasiz. Assotsiatsiyalar yordamida ana shu xotirangizda ong ostida qolgan ma'lumot, material onglikka chiqqandan keyin siz uni xuddi birinchi marta ko'rgandek holatiga tushasiz. Mana shu holat dejavyu deb nomlanar ekan. Demak, dejavyu holati bu xotira bilan bog'liq jarayon hisoblanar ekan. Xotirasiz biz ko'p faoliyatlarni amalga oshira olmaymiz. Shuning uchun ham xotiramizni har doim rivojlantirib turishimiz zarur hisoblanadi. Xotiraning susayishi ko'pincha yosh o'tishi bilan bu holat ko'zga tashlanadi. Ya'ni ba'zilar aytadi, borgan sari men eslab qolishim, yodga tushirishim qiyin bo'lib qolyapti deb aytiladi. Haqiqatan ham xotira yosh o'tishi bilan susayadi, lekin uni o'z vaqtida rivojlantirib turishimiz kerak hisoblanadi. Chunki xotirasiz biz ko'pgina faoliyatlarni mukammal, ideal tarzda bajara olmaymiz. Uyda qoling va universitet loyihasi orqali fanlarni o'zlashtirishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.